Hurmatli подписчик larim. Juda qanaqadir nomerlardan telefon kelyapti. Qunduz amakining qissalari filmini namoyish etadi. Hozir men qo'rqib ketyapman. Men 3 oydan beri yuribman-da. Toza tashoq bormi? To'ying yaqin bo'lib qoldi. Nima qilib yuribsan? Darrov uyga qaytib kel. Astag'firullah. O'tiraman. Hormang Toshmat aka, qandaysiz? Sumkam qolib ketdi. Qizil gullar ochganda dedim, cho'ntakdan pul qochganda, nar navalo ochganda qo'tog'im toshganda. Nafas olishim qiyinlashib ketyapti. Man sizdan homiladorman.